Endi ana 200 kilovat chiqdi-yu svet. Tokni ko'p oladigan lampochkalar turgan ekan, uni olib hozir arzon kichkina LED lampalar chiqdi. Ulardan cho'ntakka to'ldirib solibdi. Hammasini almashtiraman deb. Aka ham kichkinagina sho'rtikda ekan. Uyda yuribdi-yu endi. Stolni ustiga stul, stulda stul, aka oyog'i yetmaydi, lampochkalarni almashtiryapti. Yana bitta lampochkani olib, yana yangini qo'yyapti, kichkinani. Shundoq xotin ushlab turibdi stolda, dadasi. Bizni ham uyimizda lyustra bor. Ikki dona lampochka turgan ekan. Aldamang. Rostdan. Lampochkani kuydiraman hozir. U quloq emas u. Bundoq ham deydigan. U lampochkani kuyib qolishini bilmayapti. U nozik lampochka bo'lsa LED. U LED ham qimillab turibdi. Lampochka! Bo'lgan voqea lampochka, rostdan ham lampochka. Mana shu harami rosa svetimizni ko'p kuydirgan. Yon degan joyda yonmagan. Doim o'chiq. Bunaqa lampochka nima keragi bor? Etib chertovda lyustra pustra bilan tushdida aka. Aka bilgani ham yo'q. Aka bilgani ham yo'q chertganini. Xotin, xotin, xijolat xotinni oldida. Xotin dadasi, xotin yomon to'kurdi. Yomon to'kurdi. Hamma joyim og'rib ketdi. Bunaqa hazillashmanglar ayollar. Endi ana 200 kilovat chiqdi-yu svet. Tokni ko'p oladigan lampochkalar turgan ekan, uni olib hozir arzon kichkina LED lampalar chiqdi. Ulardan cho'ntakka to'ldirib solibdi. Hammasini almashtiraman deb. Aka ham kichkinagina sho'rtikda ekan. Uyda yuribdi-yu endi. Stolni ustiga stul, stulda stul, aka oyog'i yetmaydi, lampochkalarni almashtiryapti. Yana bitta lampochkani olib, yana yangini qo'yyapti, kichkinani.